bizni kimligimiz qo'pol qilib aytganda ota-onamizni yotgan o'rindig'i va kiygan kiyimi bilan baholanadi. Biz o brend magazinlardan kirib 300-400 dollarlarga olibda kiyimlarni kiyib qirrani chiqarib birovga gap bermasligimiz mumkin. O'sha onamizni 4 yildan beri bitta chirib ketgan ko'ylakni kiyib, 4 yildan beri hidlanib ketgan bitta ro'molda o'rab yurgan bo'lsa, biz o'shamiz. Biz qimmat chet elda mebellarida yonboshlab olib telefon o'ynab yotgan bo'lishimiz mumkin. Onamiz ko'rpasi so'kilib ketgan to'shakda yerda yotgan bo'lsa, biz o'shamiz. Biz yozda san'at ummalariga boramiz, tog'larga boramiz, shashliklarda qiriymiz. Ha, biz odamlar istoriya qilib falon tog'damiz, falon dengizdamiz. Ha, bir kelib pop biz yerda o'ynab yuradi. Mana yerda onasi, dadasi, davlenasi oshib 3 ta tabletkani bitta qilib ichadi. Biz olib tashrif qilishimiz qayerga boradi? Olib tashrif qilgan davrlar keladi. Bordiz bir joyga, misol uchun o'rtoqingiz bilan bordiz. 2-3 kundan keyin ketdi o'shani charchaqib. Kelasiz, ishlaysiz yurasiz. Lekin sizni mashinchalik bo'lib qolishingizga sabab bo'lgan odamlar biz qachon sanatoriyaga bordik misol? Biz yozda alohida borgan joyimiz bor, kamida ikkita joyga boramiz. Kuzda yana bitta joyga boramiz. Qishda chang'i uchgani boramiz. Bahorda yam-yashillik bo'ladi deb shashliklarni qilgan bir joylarga chiqib olib, haligi musiqalarni qo'yib, hali hamma yo'qni keltirib bergan odamlar yuramiz. Shunday odamlar ham bor, ammo hamma yo'q to'g'rilab yurgan odamlar. Lekin uyimizdagi holatimiz bir haftada bir marta go'sht olib kelayotgan bo'lsak, biz olib tashrif qilishimiz qayerga sig'adi?